Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, buzoq ishqibozlari, chorvalar obunachilari. Mana sizlarga, xudo xohlasa, 3 bosh zotli buzoqlarimiz, gibrid buzog'imiz bor, shved buqachamiz bor, urg'ochi sutdan chiqayotgan shvedimiz bor, mana, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, shularni обзор ini qilib o'tamiz sizlarga. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa, mana shunaqa videodan chiqarsak, birinchilardan sizlarga yetib boradi, xudo xohlasa. Buzoq, sigir, ona bola, g'unajin, bo'g'oz, hammasidan chiqarib boramiz, o'rtoqlar, xudo xohlasa. 97 kodi bilan 715 70 08. Yana qaytaramiz: 97 kodi bilan 715 70 08. 24 soat aloqada, o'rtoqlar, xudo xohlasa. Aytib o'tilgan narxlar, доставка lari O'zbekiston bo'ylab. Yana qaytaramiz: aytib o'tilgan narxlar, доставка larini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 1 million so'm заклад tashlaysizlar, qolganini uyga borib, buzoqni ko'rib, tekshirib, ichi ketgan, tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q bo'lsa, o'zinglarga уверен bo'lgandan keyin qolgan pulni berib yuborasizlar. Xo'p, video обзор imizni boshladik, tanishtirish, xudo xohlasa, buzoqlarimizni. Mana sutdan chiqayotgan shvedimiz, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, mana bu 3-oyga qarab ketdi, уже sutdan chiqarsa ham bo'ladi buni. Mana shved, toza urg'ochi. Shved sigir qilaman, xudo xohlasa, deydigan akalarimga mana shvedimiz. O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, 18 million so'm, xayri ham bor, доставка si o'zimizdan. Yana qaytaramiz: xayri ham bor, доставка si ham o'zimizdan. Mana alohida videolarni olaylik, mana orqalari. Mana oq so'ska, oq yelon. Mana halitdan ko'ryapsizlar xaltalarni, o'rtoqlar, mana. Mana. Ham qorasini ajratamiz. Mana. Ham qorasini ajratamiz. Mana oq so'ska, oq yelon, mana. Urg'ochini sigir qilaman deydigan akalarimga, mana. Xudo xohlasa. Tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q, toza shved, o'rtoqlar. Xo'p, доставка si o'zimizdan, 18 million so'm. Xo'p, bunimiz gibrid buqachamiz. Onasi naqd 1 tonnali sigir. Mana, o'rtoqlar, naqd onasi 1 tonnali sigir, xudo xohlasa. Tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q, 15 kunlik bo'lgan. 13,5 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. 13,5 million so'm buqacha. Доставка lari o'zimizdan. Xudo xohlasa, tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q. Xo'p, shved buqachamiz 25 kunlik bo'lib qoldi, xudo xohlasa. Mana buqachamiz 25 kunlik bo'lib qoldi. 4792 quloq raqami buni. Bunimizni ham narxi 18 million so'm, доставка lari O'zbekiston bo'ylab o'zimizdan. Xayri ham bor, доставка si o'zimizdan. Mana 18 million so'm. Mana 4792 bu gibridimizni quloq raqami. Bunimiz 4790 ekan. Urg'och shvedimiz. Yana qaytaramiz: 97 kodi bilan 715 70 08. 24 soat sizlar uchun biz aloqadamiz, xudo xohlasa, xizmatdamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Kanal o'zimizniki, xudo xohlasa. Qo'yiladigan mollar ham, buzoqlar ham, g'o'najillar, nima qo'ysak ham, xudo xohlasa, o'zimizni narsani qo'yamiz, birovniki emas. Xudo xohlasa, admin ham o'zimiz, bloger ham, hammasi o'zimiz, o'rtoqlar, mana. Urg'ochi bir dona, mana, yana qaytaramiz: 18 million so'm, orqasidagi buqachasi ham 18 million so'm, 13,5 million so'm gibrid buqachamiz. Mana hammasini tani joni sog', xudo xohlasa, hech qanaqa muammolari yo'q, o'rtoqlar. Mana hech qanaqa muammo yo'q. Mana, xudo xohlasa, o'sha gap: 1 million so'm заклад, qolganini uydan beraverasizlar. Доставка lari o'zimizdan, O'zbekiston bo'ylab. 97 kodi bilan 715 70 08. Tan joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, keyingi videoda ko'rishguncha.